Hop demek 11. misalımızda aytilyapti ki merkezden 2 3 noktada joylashgan ve radiusi 2 ga teng bo'lgan aylananing tenglamasini ko'rsating. Ya'ni bu yerda merkezden ko'rib turibmizki AB merkezini bildirar ekan. Demak A'ning o'rniga 2, B'ning o'rniga esa 3 qo'yar ekanmiz va R'ning o'rniga 2 qo'yib, mana shuni qavslarni ochib yuborsak o'z-o'zidan tenglama kelib chiqadi. Hop demak boshlaydigan bo'lsak bu ishni hop x minus 2'nin kvadratı ve plus kaos içinde y minus b yani 3'nin kvadratı hop tingeken 2'nin kvadratı yani r kvadratı 2'nin kvadratı 4 keting bunu açadigan bulsak ne olmalıydı x'nin kvadratı minus 4 x plus 4 ve plus y'nin kvadratı hop minus 6 y va plus 9 bu esa teng 4 ga. Endi bu yerdan x kvadratni birinchi yozamiz. Y kvadratni oldiga olib kelamiz. Hop, mana bu 4 bilan mana bu 4 ayrilib ketdi. Shunda minus 4x u minus 6y va nima qolyapti? Plus 9. Demak, mana shu teng 0. Mana shunday ko'rinishda tenglama bo'lar ekan. Bittagina ko'rib turibmizki 9 qatnashgan javob mana faqatgina C javobda keltirilgan. Demak C javob bo'lar ekan. 12-chi misolimizda mana shu ikkita ko'rinishda tenglama berilgan ekanda to'g'ri chiziqlar ekan bu. Chiziqlarning kesishish nuqtasi markazi deyapti. Koordinatalar boshidan bo'lgan aylanaga tegishli deyapti. Hop, aylananing radiusini toping. Hop, endi koordinata boshida bo'lsa aylana, ya'ni markazda bo'ladigan bo'lsa, bilasizlarki A ham B ham 0 ga teng bo'ladi boshida bo'lganda. Demak, tenglama sal o'zgarish kiritib qoladi, ya'ni x kvadrat mana 0 ga ketgandan keyin x kvadratning o'zi qoladi va plus bunda ham y kvadratning o'zi qoladi va r kvadratga teng. Mana shu markazdan aylananing markazida o'tadi, ya'ni koordinatalar boshida joylashadi aylana. Hop, mana shu holatda endi ular mana bu kesishish deganda hop misol uchun bu yerdan y'ni topib, mana bu y'ga tenglaymiz. Ana shuni tushunish kerak. Ya'ni bir-biriga teng bo'ladigan nuqta hisoblanadi. Demak, mana bundan y'ni topadigan bo'lsam, nimaga teng? Hop, 10 3x ga teng-a. Mana shuni olib borib, mana bu y'ning o'rniga qo'yaman. Qo'ysam 2x 3 ni bunga ko'paytirsam -30 9 x va tenglikning bu yoqqa 36 ni o'tkazib borsam 36 bo'lib o'tadi. Hop, bu yoqqa 30 ni ham olib o'tsam, qo'shilib 66 bo'ladi. Buni bunga qo'shsam nechiga teng? 11 x teng 66 ga. Hop, demak 66 ga teng bo'ladigan bo'lsa x teng 6 ga. Hop, x teng 6 ga bo'lsa, mana buning o'rniga olib borib qo'ysam nima qoladi? Y 6 3 18, undan 10 ketsa -8. Demak, y -8 u x 6 ga teng ekan. Endi mana buning o'rniga olib borib qo'yaman. X ning o'rniga 6, 6 ning kvadrati 36. Y'nin o'rniga 8, minus 8 bo'lsa ham kvadratga oshirib, plus 64 bo'ladi va bu teng r kvadratga. Hop, bu yerdan r'ni topsam nimaga teng? 36 ga 64 ni qo'shsam 100, ildizdan chiqarsam 10 ga teng. Demak, radiusi 10 ga teng bo'lgan ekan. Bu esa mana C javobda keltirilgan. Hop, demak 13-chi misolimizda aytilyaptiki, mana shu tengsizlik bilan berilgan figuraning yuzini hisoblang. Ko'rib turibmizki, bu aylana tengsizligi. Endi aylana tengsizligi bo'lsa, aylanada nima bo'ladi? Radius bo'ladi. Yuza nimaga bog'liq? Radiusga bog'liq, ya'ni yuza teng pi r kvadratga. Demak, bizga nima kerak ekan uni yuzasini topish uchun? Faqatgina r ning kvadrati yoki bo'lmasa r kerak. Hop, endi uni topish uchun esa biz mana bu tengsizlikni mana bu tenglama holatiga keltirsak kifoya. Hop, uni keltirish uchun nima qilamiz? Dastlab x kvadratni yozib olamiz. X kvadrat. Hop, bundan keyin minus 4x ekanmi, ana shu 2 ko'paygan 2x deb yozib olaman va bunga qo'shaman men. Mana buni kvadrat holatiga keltirish uchun nima qilishim kerak? 4 ni qo'shishim kerak. Shunda kvadratga keladi x minus 2ning kvadratiga. Hop, endi plus, endi y kvadratni keltiraman. Y kvadrat minus 6xy ni 2 ko'paygan 3y deb yozib olaman va plus bunga nima kerak? 3ning kvadrati kerak, ya'ni 9. Endi men 4 bilan 9ni o'z-o'zimdan yozib oldim-ku, to'g'rimi? Ha, buni bunga qo'shsam 13 plus 13, demak uni yo'q qilish uchun men minus 13 ni ayirib qo'yaman. Shunda dastlabki tenglik amalga oshadi. Va mana bu minus 12 ni ham yozib qo'yaman. Minus 12 kichik yoki teng 0. Mana chama tushunda nima uchun minus 13 qo'yganimda.
tur bilan 9 ni havoda yozib bo'lganligim uchun, ya'ni tenglik doim bajarilish uchun minus 13 ni ham qo'yib qo'ydim. 9 dan 13 ni qo'shsak 13, 13 dan ayirsam dastlabki holatiga qayta oladi shuning uchun. Xo'p, endi biz qaranglar, mana bu mana bu yergacha, mana bu mana bu yergacha nima bo'lib qoldi? Mana bunisi x minus 2 ning kvadratiga teng bo'lib qoldi. Plus bunisi esa y minus 3 ning kvadratiga teng bo'lib qoldi. Ve mana bu yerda minus 13 minus 12 nechiga teng? Minus 25 ga tengsizlikning bu yog'iga tushsam kichik yoki teng 25 ga. Xo'p, mana bu bilan mana bu teng va teng narsa bu. Mana bu tenglamasi bu tengsizligi. Demak r kvadrat nimaga teng ekan? 25 ga. Demak r kvadrat teng 25 ga. Endi 100 ni topadigan bo'lsak 100 teng r kvadratning o'rniga 25 qo'yaman. 25 pi degan javob bo'lar ekan demak. Xo'p, bunday deyilgan javob esa mana ko'rib turibmizki, A javobda keltirilgan. Xo'p, demak, tenglamasi mana shunday ko'rinishda bo'lgan aylana markazidan koordinatalar boshigacha bo'lgan masofani toping. Xo'p, endi qaranglar, bu yerda mana shuni avval mana bunday ko'rinishga keltiraylik. Shuning uchun x kvadratni yozib olamiz birinchi, x kvadrat. Xo'p, minus 6x ekan, shu minus 6x ni 2 ko'paygan 3x deb yozib olaman. Endi mana shuni kvadrat ko'rinishiga keltirish uchun menga nima kerak? 3 ning kvadrati, ya'ni 9 kerak. Plus keyingisiga o'tib ketaveraman. Y kvadrat minus 8y ni 2 ko'paygan 4y deyman. Va plus 4 ning kvadrati necha? 16 deb qo'yaman. Endi 16 bilan 9 ni o'z-o'zimga yozdim-ku, shuning uchun minus 25 ham deb qo'yaman shu yerda. Va plus 9 teng 0. Endi mana bu yerdan mana bu yergacha kvadratga keldi. Bu ham mana bu yerdan mana bu yergacha kvadratga keldi. Bu nimaga teng? X minus 3 ning kvadratiga teng. Plus bunisi nimaga teng? Y minus 4 ning kvadratiga teng. Hop, endi mana shu holatda, mana shu holatda 25 dan 16 ketsa 9 ketsa minus 16 bu yoqqa o'tsam plus 16 bo'lib o'tadi. 16. Demak, mana shunday ko'rinishga teng ekan. Demak, A'miz teng ekan 3 ga, B'miz teng ekan 4 ga. Endi koordinatalar boshidan koordinata boshidan markazigacha bo'lgan masofani toping deyaptiki, endi bu gipotenuzaga o'xshab qoladi bu narsa. Xuddi misol uchun mana bunday ko'rinishda bo'lsa misol. Mana bu yerda misol aylana joylashgan desangiz, mana shu yerda, mana bu yerdan mana bu yergacha bo'lgan masofani so'rayapti. Shu holatda A mana bu yer, mana bu yerdan mana bu yergacha bo'lgan masofa misol uchun hozir bizda 3 chiqdi. A yo 3 emas 4 chiqdi. Chunki B 4 ga to'g'ri keladi. 4. Mana bu yerdan bu yergacha esa 3 chiqdi. Xo'p. 3 chiqdi. Demak, mana bu x ga to'g'ri keladi, mana bu y ga to'g'ri keladi. Endi bizda mana bu yerdan mana bu yergacha bo'lgan masofani so'rayapti. Xuddi mana bu yer to'g'ri burchakli uch burchak bo'lib qoldi. Gipotenuz vazifasini bajaradim shu yer. Xuddi masalan uchun mana C desam, ana shu C'ni topishimiz kerak. C nimaga teng? Pifagor teoremasiga ko'ra katetlar kvadratlarining yig'indisi va ildizdan chiqqaniga teng. Ildiz ostida demak, 3 ning kvadrati 9, 4 ning kvadrati 16 qo'shsam 25 ga teng. Xo'p, 25 dan ildiz necha chiqadi? 5 chiqadi. Demak, 5 ekan masofasi. Bu esa mana A javobda keltirilgan. Xo'p, demak 15-misolimizda mana shu nuqtadan o'tuvchi va aylana bilan konsentrik bo'lgan aylana tenglamasini ko'rsating deyapti. Xo'p, demak bu yerda biz bu holatda shunday ish qilishimiz kerakki, dastlab mana buni, mana buni, mana bu tenglama ko'rinishiga keltirib olishimiz kerak va bundan chiqqan a b larni buning o'rniga va mana bu x y da mana bular x, mana bu y. X y larni mana bu x y o'rniga qo'yib r ni topamiz va mana bundan chiqqan mana bu tenglamani mana buni r'iga tenglab qo'yamiz. Ana shuni konsentrik deyishadi. Xo'p, endi demak mana buni tenglama ko'rinishiga keltiradigan bo'lsak x kvadrat 4x kub plus deyman 2 ko'paygan 2x deb yozib olaman va plus endi menga tenglama mana buni kvadrat tenglamaga keltirish uchun mana buni kvadrat ko'rinishiga nima kerak menga? Mana bu 2 ning kvadrati, ya'ni 4 kerak. Yozib oldim mana. Plus y kvadratni yozib olaman. Xo'p, y kvadrat va minus 2y ekan. Bunga nima yetishmaydi? Plus 1 yetishmaydi. 1 yozib oldim. Endi 4 bilan 1 ni o'z-o'zimga yozib olganligi uchun maniga minus 5 ham yozib qo'yaman. Va minus 11 teng 0 ekan.
Hop, endi bu mana bu yerdan mana bu yergacha teng kvadratga keldi. Bu yerdan bu yergacha kvadratga keldi. Bu nimaga teng? X plus 2 ning kvadratiga teng. Bu nimaga teng? Plus y minus 1 ning kvadratiga teng. Hop, minus 5 u minus 11 qo'shilib minus 16 bo'ladi. Tenglikni yo'q bo'lsa plus 16 bo'ladi. Hop, endi mana shunga teng. Endi mana bundan chiqqan qiymatni mana buning o'rniga olib kelib qo'yamiz. Ana shu holatda mana bu aytgan shart bajariladi. Hop, endi mana shu holatda bu yerda a nimaga teng? X ni 0 ga tenglasak mana buni x teng nechaga chiqadi? Minus 2 chiqadi. Demak minus 2 ga teng ekan. Buni 0 ga tenglasak 1 chiqadi. Demak b bunda 1 ekan. Ana shunaqa aniqlasang, sizlarning ishorani aniq hisoblaysizlar. Demak mana buni mana bu a ning o'rniga olib borib qo'yaman. X ning o'rniga esa mana bu 4 ni qo'yaman mana berilgan. Hop, 4 minus 2 u bu yerda minus. Minus ga minus qo'shilib 2 bo'lib qoladi plus va kvadrati. Plus. Hop, y ning o'rniga minus 7. Hop, b ning o'rniga 1, ya'ni minus 1 bo'lib qoladi bor qo'shilib. Demak, kvadrat teng r kvadratiga. Bu yerdan r kvadrat nimaga teng? Hop, bunu bunga qo'shsam 6. Kvadrat 36, bunu bunga qo'shsam minus 8, kvadrat 64, 36 ga 64 ni qo'shsak 100. Demak, mana bu ni yozib olamiz dastlab yechimda. X plus 2 ning kvadrati plus qavs ichida y minus 1 ning kvadrati va teng 100 deb qo'ysak bo'ldi. Mana shu shart bajariladi. Xo'p, demak bunday deyilgan javob esa qaysi javobga keltirilgan? Mana ko'rib turibmizki, A javobda keltirilgan ekan. Xo'p, demak 16-misolimizda ushbu to'g'ri chiziq deb aytibdi. Mana bu aylananing koordinatasidan hosil bo'lgan vatarning uzunligini toping. Xo'p, qaranglar, mana bunday chizamiz. Mana bu x o'q, mana bu y o'q. Xo'p, endi mana bu x plus x kvadrat plus y kvadrat nima? Nima bildiradi? Doiraning mana shu aylananing markazi mana bu koordinatalar boshida yotishini bildiradi. Ya'ni mana bunday ko'rinishda aylana bo'lib qoladi bu. Chunki x ning va y ning o'zi, ya'ni AB masofa yo'q, qanchadir masofada yotishi. Demak, bu yerdan x ga 0 bersam, y necha chiqadi? Y teng 25 ga izostda chiqarsam, plus hamda minus 5 ga teng chiqadi. Y 0 ga tenglasam ham x ham xuddi shunday chiqadi. Demak, mana bu yer ham 5 gacha teng ekan, mana bu yer ham 5 ga teng ekan, mana bu yerlar esa minus 5 ga teng ekan. Minus 5. Demak, mana shunday ko'rinishida bo'lar ekan. Endi mana bu to'g'ri chizig'imizga x ga 0 bersak, to'g'ri chizig'imizga y necha chiqadi? Y 5 chiqadi. 5 chiqadi. Y, demak x ga 0 berganimizda y 5 chiqdi. Demak to'g'ri chizig'imiz mana bu yerdan o'tar ekan. Mana bu nuqtadan. Xo'p, x ga 0, y ga 0 bersakchi? Y ga 0 bersak, x'imiz 5 chiqadi. Demak x ham 5 u y ham 5 ekan. Demak u ham mana shu nuqtadan kesib o'tar ekan vatarimiz, ya'ni mana bu yerda tutashar ekan. Ya'ni natijada mana shu yer vatar bo'lib qolar ekan. Mana shu vatarning uzunligini topishimiz kerak ekan. Endi uzunligi nima bo'lib qoldi? Xuddi mana bu yer to'g'ri burchakli uch burchak desangiz, mana bu to'g'ri burchakli uch burchakning gipotenuzasi bo'lib qolar ekan vatar. Demak, gipotenuzani topib qo'ysak bo'ldi ekan. S teng nimaga teng? Mana bu yerdan bu yergacha bo'lgan masofa 5 ga teng, bu yerdan bu yergachasi ham 5 ga teng. Demak, gipotenuza katetlar kvadratlar yig'indisiga teng. 25 ning kvadrati 5 ning kvadrati 25, ikkitasini qo'shsak 50 yoki bo'lmasam 2 ko'paygan 25 degani. Xo'p, demak 25 dan 5 chiqadi ildizdan va 5 2 ildiz ostida qolib ketadi. Mana shunga teng ekan. Demak bu esa mana ko'rib turibmizki A javobda keltirilgan. Xo'p, demak 17-misolimizda koordinatalar tekisligi mana bu ko'rinishda berilgan shaklning yuzini toping deyapti. Xo'p, bu yerda ko'rib turibmizki modul turibdi, modul turibdi. Demak buni bu yoqqa olib o'tadigan bo'lsak nima qoladi? X kvadrat plus y kvadrat minus 4y kichik yoki teng 0 bo'ladi. Endi qaranglar, mana shu holat, mana bu yer modul bor. Endi moduldan bilasizlarki ikkita ko'rinishda chiqadi, plus hamda minus. Xo'p, endi
Mana bu yerda x da kurevsler qatnashmayapti hech qanaqa. Demak x ga nima bo'lmas ekan, x o'qini kesib o'tmas ekan doiramiz. Ya'ni quyidagi cho'p qolar ekan. Mana misol uchun birinchi holatda mana bu holatda, ya'ni y mana bu x o'qidan yuqorida, y o'qidan ham yuqorida, ya'ni musbat holat bu. Musbat holat bo'lishi nima bo'lish kerak? Y katta yoki teng 0 bo'lgan holat bo'lishi kerak. 0 bilan katta yoki teng bo'lganda nima bo'ladi? Mana bu musbat chiqadi, ya'ni shu holatda chiqib keladi. Shunda x kvadrat plus y kvadrat 4y ni x ko'paygan 2y deb yozib olaman va mana bu yerga plus 4 deb yozib qo'ysam bo'laveradi, to'g'rimi? Chunki mana buni kvadrat holatiga keltirishim kerak va mana bu yerga minus 4 deb yozaman, kichik yoki teng 0 deyman. Endi mana shu holatda mana bu x kvadratning o'zi yoziladi. Xo'p, mana bu nima bo'lib qoldi? Plus y minus 2 ning kvadrati bo'lib qoldi. Tenglik. Mana bu minus 4 ni bu yoqqa olib o'tsam, kichik yoki teng 4 bo'lib o'tadi. Demak, bu yerdan radius nimaga teng bo'ladi? R kvadrat 4 ga. Demak, mana bu birinchi shaklning yuzasi nimaga teng ekan? S1. O'zi doiraning yuzasi nimaga teng? P r kvadratga teng. Demak r kvadratimiz 4mi? Demak 4 pi degan javob bo'lar ekan birinchisiniki. Endi bu biz hozir faqatgina musbat holatini tekshirdik. Endi uni manfiylik holati ham bor. Ya'ni mana bu kichik yoki teng 0 bo'lgan holat. Xo'p, demak ikkinchi holatda kichik yoki teng 0 bo'lganda mana y o'qidan pastga yotadi. Ya'ni mana bu musbat manfiy tomonda yotadi. Demak bu holatda y kichik yoki teng 0 bo'lgan holat. Bu holatda nima bo'ladi? Mana bu yer musbat bo'lib ketadi. Shunda x kvadrat farq shu yerda bo'ladi xolos. Mana bu yer musbat bo'ladi chunki mana bundan manfiy chiqqanda mana bu musbat qiladi. Shunda plus y kvadrat plus 2 ko'paygan 2y va plus 4 va kichik yoki teng bu yoqqa 4 o'tib ketadi. Shunda buni tenglamasi ham xuddi shunday bo'lib qoladi. Plus y plus 2 ning kvadrati va kichik yoki teng 4. Demak, bunda ham radius kvadrat nimaga teng ekan? 4 ga. Buni yuzasi nimaga teng esa 2? Buniki ham 4 pi ga teng. Bizdan nimani so'ragan? Ikkovsini ham so'ragan. Bittasi yuqorida chizilgan ekan. Ikkovsi ham birgalikda necha bo'ladi? 2 ta yuzaga teng bo'ladi. Demak, s1 plus s2. Xo'p, 4 pi ga 4 pi ni qo'ysam 8 pi degan javob bo'lar ekan. Demak, uning yuqorisidagi bilan pastidagi shaklini bir-biriga qo'shib hisoblab qo'yar ekanmiz. Ha, bunday deyilgan javob esa mana ko'rib turibmizki, D javobda keltirilgan. Xo'p, demak 18-misolimizda aytilyaptiki, A ning nechta qiymatda deyapti. Mana bu va mana bu aylanalar bir-biriga urinadi. Bilasizlar-ku, urinadi deganda ikkita aylana bir tepa-teng bir-biriga, tegay-tegayda bir-biriga urinadi, ya'ni xuddi bir-biriga yopib-yopib o'tishga urinayotgandek. O'zi ana shu nazarda tutilyapti. Ya'ni ana shu nuqtada x ham buni x ham buni y x ga, buni y ham buni y ga teng bo'ladigan nuqta hisoblanadi. Shuning uchun mana bundan x y ni topamizda buning o'rniga qo'yamiz. Shunda bundan x ni topadigan bo'lsak nima bo'ladi? X ga 0 bersak y kelib chiqadi, ya'ni hop bunga 0 bersak y nima kelib chiqadi? Plus hamda minus 1 ga. Y ga 0 beradigan bo'lsak x ni kelib chiqadi, plus hamda minus 1 ga teng bo'lib chiqadi. Demak mana shunday ko'rinishda paydo bo'ladi. Endi mana shuni bir marta 1 ni buni o'rniga olib b kelib qo'ysak nima bo'ladi? Hop. 1 lar qo'ysak 1 minus a ning kvadrati va plus 1 bersak y ning o'rniga ham teng 4 ga. Hop, bu yoqqa qo'ysa 3, demak 1 minus a ning kvadrati teng 3 ga. Hop, bundan ildiz olib borsam 1 minus a teng plus hamda minus ildiz ostida 3 ga. Shunda a teng bu yoqqa, bu yoqqa, bu yoqqa o'tadigan bo'lsa 1 minus plus minus ildiz ostida 3 ga teng. Birinchisi bu. Endi ikkinchi holatda. Ikkinchi holatda nima bo'ladi? Ikkinchi holatda minuslarni bersam. Xo'p, minuslarni beradigan bo'lsam, demak minus 1 minus a ning kvadrati. Xo'p, bab y kvadratga oshirganda musbat qilib bo'ladi. Bu 1 ni 1 va teng 4 ga. Demak minus 1 plus minus plus mana bu minus plus emas, a ning kvadrati va 4 bu yoqqa 1 bu yoqqa o'tadi, 4 dan 1 ketsa 3 bo'lib qoladi. Bundan ildiz olib borsak minus a plus a ning kvadrati, bundan ildiz olsak plus minus ildiz ostida 3 bo'ladi.
Şunda bunu bir yaka, bunu ise bir yaka 30 borsak. Minus 1, 200, minus 36'da 3. Ağa geldin bu paradı bu. Demek bundan 2'de gelip çıkadı. Bundan 2'de gelip çıkan neticede 4'de. Degen cevap buladı. Bu ise bana A cevapta keltirilgen. Hop demek 19. misalımızda bana şu aylananın merkezi koordinat refleksliğinin kaysi çağrıya tegishli yaptı. Şimdi bunu kendi anıqlayımız deseniz A bilan B'nin işaretiye qarab anıqlab olamız. Hop ikkalasi ham agar plus chiqadigan bo'lsa birinchi choraqda o'tgan bo'ladi. Agar bitta misol y plus x manfiy chiqsa ikkinchi choraqda ana shunga qarab hisoblab ketaveradi. Lekin buni dastlab mana bunday ko'rinishga keltirib olishimiz kerak bo'ladi. Demak, mana bu 36 nima degani? 6 ning kvadrati. Demak, 6x ning kvadrati deyman buni. Va mana bu 48 turda ana shu 48 ni plus deyman. X'ini ajratib olaman formulasidagini va 24 qoladimi? 24 x deyman. Hop, endi mana bu 24 ning kvadratini plus deyman-da 24 ning kvadratini qo'shib qo'yaman bunga. Shunda mana bu bitta kvadrat tenglama. Yo, to'xtanglar, hozir bunda 24 ning kvadratini qo'shilmaydi faqatgina. Chunki bu yerda mana bu 16 ham bor. To'g'rimi? Chunki mana bu 6 ga ham ajragan-ku. 6 24 faqatgina unga tegishli emas. Demak, mana bu 6 ga ham ko'paygan. Endi 6 12 bo'lib qolmadi. Demak 2 ham bor bu yerda. Hop, 6 kerak. Hop, mana bu 4 bo'ladi chunki 48 edi. 6 kerak 24, 2 ko'paytsa 48 kelib chiqadi. Shunda mana bu yerga x yozamiz. Endi 6 mana buning 6-si, 2 formuladagi 2 mana 4 ning kvadratini qo'shib qo'ysak bo'ldi ekan. Demak 4 ning kvadrati 16. Mana shunga teng. Endi plus y ga o'tamiz. Y da ham xuddi shunday 6y kvadrat ekan. Hop. Plus endi 36 y ekan bunda ham. Demak 36 y bo'ladigan bo'lsa mana bu yer. Hop, formuladagi 2 ni chiqarib borsam 18 qoladi. Mana buni 6 ni chiqarib borsam 6 kir 3 18, demak 3 qoladi. Va y 6 kir 3 18 2 ni ko'paytsa 36. Demak bunga 9 ni qo'shsak bo'ldi. Shunda bu bitta formulaga keladi, kvadrat formulasiga. Endi minus deyman 16 bilan 9 ni, chunki ikkosini qo'shib qo'ydim men bu yerga. Demak 16 ga 9 ni qo'ysam 25 ni ayirib qo'yaman endi boshlang'ich holat bilan teng bo'lish uchun va minus 299 teng 0. Hop, endi qaranglar. Mana bu nima keldi? 6x plus 4 ning kvadratiga keldi. Hop, plus bunisi nima keldi? Qalsida 6y plus 3 ning kvadratiga keldi. Va minus emas, mana tenglikning bu yoqqa o'tkazib boraman. 299 ga 25 ni qo'shsak, 9 ga 5 ni qo'shsak 14 ning 4-i. Hop, buni bunga qo'shsak 11, birni yoddagini qo'shsak 12, 12 ning 2-si bir yodda, bunga qo'shsak 324 bo'lar ekan. Hop, demak 324 ga teng bo'lar ekan radiusimiz. Endi mana bu holatda demak endi bu yerda mana bularni ichini 0 ga tenglasak, shunda qaysi chorakda yotishi kelib chiqadi. Buni 0 ga tenglaydigan bo'lsak nima bo'lib qoladi? X teng minus 4 taqsim 6 ga teng. Hop, buni 0 ga tenglaydigan bo'lsak y teng minus 3 taqsim 6 ga teng. Endi minus 4 taqsim 6 minus 3 taqsim 6, mana bu sonlab o'q, mana buni chizadigan bo'lsak, hop, minus bu tomonda yotadi x da, to'g'rimi? Y da ham minus bu tomonda yotadi. Demak aylananing markazi mana shu yerda yotadigan bo'lsa, u nechinchi chorakka to'g'ri keladi mana? Birinchi, ikkinchi va uchinchi. Demak, uchinchi chorakda yotar ekan aylanamiz. Bu esa mana A javobda keltirilgan. Hop, demak 20-chi misolimizda uchlari A, B, C nuqtalarida joylashgan uchburchakka tashqi chizilgan aylana markazi koordinatlarini toping. Ya'ni aylananing markazining koordinatlari A, B ni topishimiz kerak bo'lar ekan. Bizga 3 ta x, y beryapti-da. 3 ta noma'lum berib qo'yadi, ya'ni A, B hamda R ni. Demak, 3 ta noma'lumda 3 ta tengsizni tenglamadan yechish mumkin. Hop, endi qaranglar. Birinchi o'rinda mana bu x, bunisi y, shuni bilib olinglar. X ni o'rniga, demak, 1 mana bunda 1 qo'yar ekanman. Demak, yozaman 1 minus A ning kvadrati. Va plus bunisida 3 mi? 3 qo'yaman minus B ning kvadrati. Hop, nima bu? R kvadratga tengmi? R kvadratga teng. Hop, ikkinchi holatda yana
B götemen. Minus 1 bireme endi x'nin önüge bana buyurge. Minus 1 birsem minus 1'ü minus a bu kola. Kası dışarı çıkarıp borsam kvadratı aşıp yokup gitedi. Yani 1 plus a gaylanı koladı. Bunun kvadratı. Hop plus. Endi y'nin önüge 1 birerken ben demek 1 minus b bölerken. Ve bunun ham kvadratı. Demek bana şimdi konuşuyor ki geldi. Endi bu yerde erini taşlayıp boraman, bunu bunga tenglayman ve kvadrat koşuraman. Karayla kvadrat koşursam mana bu nima qoladi? 1'nin kvadratı 1 minus. Hop 2a plus a kvadrat. Hop plus. Kengisi de 3'nin kvadratı 9 minus 6b ve plus b kvadrat. Hop yana. Kengisi tenglik. Hop, mana bunun kvadratı. 1 plus a'nın kvadratı 2a ve plus a'nın kvadratı. Hop, yana plus. Hop, 1 minus 2b ve plus b'nin kvadratı. Hop, endi qarayın. Mana shu holatga keldi. Doğru mu? Demek bu yerden mana bu bilan qisqarib ketadi. Mana bu a, mana bu a bilan qisqarib ketadi. Natijada qaranglar, mana bu yerda -2a, bu yerda 2a. -2a ni bu yoqqa qolib o'tdi. Mana bunga qo'shsam 4a bo'ladi, 4a. Xo'p, mana bu 1 bilan mana bu 1 ayrilib ketadi. Xo'p, 4a bo'ldi. Endi -6b yu, mayda -2b turibdi. -6b bu yoqqa qo'ysa plus o'tadi, bundan 2 ta ketsa 4 ta plus 4 ta b bo'lib qoladi. Xo'p, tenglik. Endi 9 ni bu yoqqa qolib o'tsam nima bo'ladi? Bu yerda 1 qoldi. Bu yoqda hech qanaqa son qolmadi. -9 bo'lib o'tganligi uchun -8 ga teng bo'ladi. Va bularni 4 ga qisqartirib yuborsam a plus b nimaga teng bo'lib qoladi? -2 ga. Demak, mana shu holatga keldi. Endi bizda bittagina tenglama paydo bo'ldi. Ikkita noma'lum, lekin endi qaranglar. Mana bu narsani men yana tenglashim mumkinmi? 3-chini ham kvadratiga, ya'ni mana bunga qo'yib turib tenglashim mumkin. Doğru mu? Hop, x'nin önüne bana 2 koyduk deyip tasavvur qilaylik. Mana bunda y'nin önüne 2 koyduk deyip hisob qilaylik. A minus 2 minus a'nin kvadratı 2 minus b'nin kvadratını aşırı mana bir o zaman. Demek kvadratını nima keting? 4 minus 4a ve plus a kvadrat. Hop, hop, yana plus, yana bunda ham 4 minus 4b hamda b kvadrat plus. Endi qaranglar, bu yerda ham mana bu bilan mana bu, bu yerda a bilan mana bu a ayrilib ketadi, to'g'rimi? Mana bu tomonni hisoblashni boshladik. Endi osonroq bo'lsin deydi-da, deb qaytadan mana bu yozib o'tirmaylik-da. Demak, a b kvadratlar ketdi. Demak, mana bu 4a bor ekan, bu yerda 2a bor ekan. 4a ni bu yerga qolib o'tsam 6a bo'ladi. Hop. Mana bu yerda 4 ta b bor. Bu yerda chi 2 ta b bor. 4 ta b ni bu yoqqa qolib bo'lsa musbat o'tadi. Mana bundan 2 ta b ayrilib ketib, plus 2 b ning o'zi qoladi. Hop, tenglik qaranglar. Endi sonlarni bu tomonga bo'taman. 4 u 4 mana bu yerda qo'shsam 8. Mana 1 ga bu 1 ni qo'shsam 2 u yoqqa qolib o'tib 8 dan 2 ketsa 6. Demak, mana shu ko'rinishga kelar. Shu yerda bitta xato ketib qolibmiz. Mana bu yerdan mana bu yergacha bo'lgan holatda hisoblayotganimizda 2a ni bu yoqqa olib o'tdik, mana bunga qo'shdik 4a bo'ldi. Xo'p, 6b ni bu yoqqa olib o'tdik, plus 6b bo'ldi, minus 2, 2b bo'lganligi uchun ayrilib 4b bo'ldi. Lekin sonlarni ham bu yoqqa olib qo'yibmiz. Son bu tomonda qolishi kerak, ya'ni 2 ga mana 1 bilan 1 qisqargan bo'lsa, mana 1 bu yoqqa o'tib 9 dan 1 ketsa plus 8 qolar edi. Mana shu yerda xato ketdi. Xo'p, demak, endi mana shu holatda endi mana bunu ham olib tashlaymiz bunu. Ya'ni plus bo'lardi. Mana shu yerda ozginagina xato qilibmiz. Demak, 4 ga bo'lib borsam 2 a kechirasiz, 2 ham bo'lmaydi, a ning o'zi bo'ladi. Hop, a plus b teng 2 ga bo'lib qoladi. Endi buni olib kelib bu yerga olsak 2 ga qisqartirib turib. Demak, 3 a plus b teng 3 ga. Hop, shunday turishcha mana bunga minus 1 ni ko'paytirsak nima bo'ladi? Minus a minus b teng minus 2 ga.
Mahfes taksin o zaman 3a plus b teng 3g. Hop shunday turishcha qo'shib borsak b bilan b qisqaratsa 3 ta a'dan bitta kelsa 2 qoladi. 3 dan 2 ketsa 1 qoladi. 1 ni 2 ga bo'lsak a teng 0.5 ga. Demak a 0.5 ga teng bo'lsa mana bu yerga olib kelib qo'ysak, buni bu yoqqa olib o'tsak 2 dan 0.5 ketsa nima qoladi b? 1.5. Demak markazlar a b dan tashkil topgan bo'lsa yechim qanaqa bo'ladi? 0.5 u 1.5 degan cevap bu kadar kan demek. Mana şunday ko'rinishda cevap bo'ladi. Bunday deyilgan cevap esa mana ko'rib turibmizki B cevapta keltirilgan.